Sherim, chet ellarda ishlab yurgan akalar, ukalar nomidan uyda qolgan suyukli yozlaringiz bo'ladi. Mendan biroz olisdasiz. Nima qilay, sog'inaman. Qo'lga olib suratingiz mayus boqib olaman. Yoringizga boray desam, ishdan ortib bora olmayman. Siz yoqtirgan atirgulni qo'lingizga tuta olmayman. Siz ham meni kutasiz-da. Ko'ngil buni sezib turar. Nima qilay, yurak qurg'ur faqat siz deb urib turar. Bir tasalli berib qo'ying, bu gunohkor yuragimga erta-indin boraman men. Chiqib turing ko'chamizga. Taqdir bizni ayirmasin. Allohimdan ko'p so'rayman. Men baxtliman, baxtsizlarga mana shunday baxt tilayman. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Endi buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. Inshaalloh.